Assalomu alaykum hurmatli YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, ukalar, opalar, singillar. Bizni kuzatib borayotgan, like bosib turgan obunachilarimiz. Sizlarga Xudo xolasa Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston mol bozoridan prямой efir qilyapmiz akalar. Videolarimiz yoqyapti turgan bo'lsa, qo'ldan kelgancha bittadan like bosib, kommentga yozib ketaverasizlar akalar, savol javoblarni Xudo xolasa. Sizlar bilan narxlar bilan tanishtirib o'tamiz sizlarni. Qani ketdik. Bismillahir rohmanir rohim. Xo'p. Shved. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sizmisiz? Bu nechinchisiga aka bo'g'oz? İkkinchisiga. Ikkinchisiga. Necha oylik aka? 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz ikkinchisiga akalar, xudo xolasa narxlarini hozir so'raymiz. To'g'ri ko'rsatib qo'yay. Orqa tomonlari. Bo'ylari 120 плюс минус. Aka buni puli nechi pul deyapsiz? Buni 23 deyapmiz, 21 savdosi bo'lyapti. 23 kami bor, 21 savdosi bo'lyapti, bermayapsiz. Qiziqqanlar telefon nomer qoldiramizmi? Ayting aka. 91 91 160 160 30 30 30 nomeriga aloqaga chiqinglar akalar, xudo xolasa. Kelinglar, chiroyli aka. Xo'p, qadrdonlar, qadrdonlar, biz kuzatib borayotgan chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Akalar, xudo xolasa bo'g'oz o'ta chiroyli variantidan akamizdan o'ta yoshi. Aka, birinchisimi qonli, ikkinchisimi? Ikkinchisi qonlidagi, xudo xolasa bo'ylari 120 плюс minusida. O'ta chiroyli g'o'najlarga orqalari keng. Yellilar chiroyli variantidan ekan akalar. Kapalar xudo xolasa. Aka, buni pulini nechi pul deyapsiz? Assalomu alaykum. Aleyküm Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Pulini nechi pul deyapsiz aka bular? 26 milyon kami bor. 26 million kami bor. Nechi pul berishdi aka? 22 milyon. 22 ga bermayapsiz. Oz-moz qo'shganga beraverasiz. Oz oz. Telefon nomer beramizmi aka qiziqqanlarga? Beramiz. Ayting aka. 77lik. 77lik 459 20 20. 459 20 20. Mana shu odam dastavkalargacha qilib uylarga yetkazib beradi, jigarlar, xudo xolasa. Tana like bosib turasizlar. Xo'p. Akalar, jigarlar, 7 oylik bo'g'oz g'o'najinimiz birinchisiga aka bo'g'ozligi. Birinchisiga 7 oylik bo'g'oz g'o'najin. To'g'risi bo'ylari 120 плюс minusida akalar. Xo'p, aka buni pulini nechi pul deyapsizlar? 24 million jinday kami bor. 24 million jinday kami bor. Nechi pulga bermadinglar? 21,5 ga berdim. 21,5 millionga berilmayapti. 24 millioncha kami bor, 21,5 bermayapti. Bozorlarcha qimillab qoldi bugun, xudo xolasa. Akalar, Andijon viloyati Asaka tumani. O'zbekiston mol bozoridan video ссылка bo'lyapti. Sizlarga hamma-hammasini narxlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Suti bor, qisir so'raganlarga xudo xolasa. Sut doridan ekan akalar. Yelan qismlari chiroyli variant. Hoji bobo, buni nechi pul qilishyapti? 16 diyor, başkası 16 yarım yaptı. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pulga bermayapsiz? Ha, 16 savdosi bo'lyapti. Qisir savdo, nechta suti bor? Neyse veraptım. Qiziqqanlar telefon nomer qoldiramizmi? Az ketadi. Ha, bo'ldi, sotilib ketadi deyapti. Xaridori bor ekan. Xo'p. Puli nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. 16 million berishibdi aka. 16 ga bermayapsiz. Nechi puldan qaytyapsiz? 20 deyapti. 20 kami bor. 16 millionga berilmayapti. Sutichi aka suti. 8 litr, 7 litrga berdi. Bo'g'oz qizilligichi? 3 oylik yumon. 3 oylik gumoni bor. Xohlasa akalar. Qiziqqanlar telefon nomer qoldiramizmi aka? Bo'ldi aka, sotilib ketar ekan akamiz. Ha, xaridorlari bor ekan. Ammo mol o'ta sutli ekan akalar. Xo'p, akalar, jigarlar, xudo xolasa. Ena bola variantidan o'tamiz. Shved ena bola so'raganlarga. Aka video yopib qo'ysam bo'laveradi. Assalomu alaykum. Xo'p. Shved xudo xolasa ena bola variantidan so'ragan akalarimizga mana akalar. Bolasi yomon chiroyli aka. Qilichbek chorva kanali aka. Xo'p. Xudo xolasa like turasizlar, narxlarni so'raymiz. Aka birinchi bolasi bu. Necha pul aytyapsiz bunga? 30 million kami bor. Necha pul bermadingiz? 24,5 millionga berilmabdi akalar, jigarlar. Xudo xolasa 30 million kami bor deyapti. Aka qiziqqanlar telefon nomer qoldiramizmi? Aytingizmi? 97lik 232 00 99 nomeriga aloqaga chiqinglar. Shved ena bola kerak degan akalarimiz xudo xolasa bola solmab pochka ekan, chiroyli ekan. Xo'p, ikkinchi ena bolamiz. Akalar xudo xolasa bolasi g'o'najin variantidan chiroyli orqa tutamlari. Xudo xolasa bolasi ham chiroyli ekan. Hoji bobo birinchi bolasimi? Assalomu alaykum. Birinchisi. Birinchisi. Ikki ko'ra yana. Ikki ko'ra xudo xolasa. Xo'p, puli-chi puli? Puli 25 ga xayr qilib o'tib beradi. Ha, 25 ga xayrini qo'yib berasiz, Qo'yib xudo beramiz. xolasa. Qo'yib beramiz. Bo'ldi. Qiziqqanlarga telefon nomer Nomer beramiz. 99 99lik 612 612 09 35. 19 35 nomeriga aloqa chiqinglar. Ne qarang, adres Oltinko'l tuman, Qo'shko'prik mahallasi. Oltinko'l tuman. 5-6 kilometrga, 10 kilometrga dastlabki ham qilib beraveramiz. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Xudo xolasa aloqaga chiqasizlar, ayting. Dastlabkasi ichida xudo xolasa kelishilgan holatda qilib yetkazib beraman deyapti. Ha. Sog'inlar, yuvoshliklar, behijolat ana. Xudo xolasa. Xo'p, deganlar rahmat og'a. Bolasi novvosham aka? Bolasi novvos variantidan akalar. Suti nechta aka buni? 8 ta suti bor. Birinchi bola? Ikkinchi bola. Ha, ikkinchi bola 8 ta sutga bolasi novvos variantida so'ragan akalarimizga bo'ylari 125 plus minusida. Xudo xolasa, aka buni puli necha pul deyapsiz? 29 million 400 mingga sotildi. 29 million 400 mingga sotildi, sotib yubordingiz. Ha, bo'ldi aka, sotilibdi. 29 million 400 ming so'mga sotilibdi. Bolasi novvos 8 ta sutga akalar. Go, ketdik. Xo'p. Bolasi g'o'naji variantidan, o'ta chiroyli variantidan. Akalar, xudo xolasa. Aka nechinchi bolasi bu? Uchinchisi? Puli necha pul deyapsizlar? 28 kami bor. Necha pulga bermadingiz? 23 ga bermadingiz. Qiziqqanlar telefon nomer qoldiramizmi aka? 99lik 524 57 68 nomeriga aloqaga chiqinglar, narxlarni kelishtirib, xudo xohlasa dastlabkasigacha qilib berar ekanman. Chiroyli qilib. Orqa tomonlar akalar, xudo xohlasa yangi tug'ildi. Xo'p, akalar, bolasi novvos variantidan rossiyskiy xudo xohlasa. Aka bu nechta suti bor buni? 15 ta. 15 ta sut beryapti akalar, xudo xohlasa mana. Bolasi novvosmi? Novvos. Bolasini olib qo'yib, bolasi novvos ekan jigarlar. Novvos oyoq qo'li Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Puli necha pul deyapsiz? 50 deyapsiz, kami. Pulini 50 million kami bor. Necha pulga bermadingiz aka? 40 millionga. 40 millionga berilmadi. Qo'shsa sotaveradi. Qo'shsa sotiladi. Telefon nomerlar qiziqqanlarga aka. 97lik 97lik 716 716 17 18. 17 18 nomerga aloqaga chiqinglar, dastlabkilargacha qilib beradi. Narxlarni kelishib qolsanglar, xudo xolasa. Rossiyskiy? Rossiyskiy xudo xolasa. Toza rossiyskiy akalar mana. Hurmatli obunachilar, YouTube ishqibozlar. Yashuldan chiqqan, yashul bo'lib tuzalgan, behijolat, ko'ngilni xotirjam qilaverasizlar deyapti. Xo'p. Bu chiroyli o'g'illar variantidan. Bolasi novvosmi hojibo? G'o'naji variantidan. Bu bolasi g'o'naji variantidan ekan. Akalar, xudo xolasa, suti nechta? Suti 10 ta. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi, suti 10 ta. Pulichi puli? 35 million kami bor. Nechi pulga bermadingiz hojibo? 2 kam 30 ga bermadingiz. Telefon nomerlar bormi qiziqqanlarga? Ayting. 90lik 546 60 62 nomeriga telefon qilinglar. Xudo xolasa Hojibon dastlabkalarigacha qilib beraman deyapti. 10 ta sutga bolasi g'o'naji variantidan yangi tug'ibdi. Mana. Xo'p, akalar 5 oylik bo'g'oz 17 bo'ldimi? Qani egasi buni? 18 million 100 ming bo'pti. Ana smeta so'rayapti. Opti. Mana bola opti. Xo'p, akalar, jigarlar, xudo xolasa bolasi novvos variantidan so'raganlarga o'ta pochka borasi. Xudo xolasa bolani qaranglar, jigarlar. Qashqa variantidan bolani rosa chiroyli berib, xudo xolasa. Ikkinchi bolasi ekan akalar, 6 litr suti bor ekan. Qiziqqan ishqibozlariga xudo xolasa. Bunga necha pul narx aytyapsiz? 37 million. 37 million kami bor. Necha pulga bermadingiz? 32 kamroq. 32 32 kamroq qilish savdosi akalar. Qiziqqanlarga telefon nomeri 93lik 93lik 974 974 47 47 71. 71 nomerga aloqaga chiqinglar akalar. Mana o'ta chiroylig'idan xudo xolasa 6-7 litr suti bor. Bolasi novvos, pochka varianti, ikkinchi bolasi. Xo'p, hurmatli YouTube ishqibozlari, bo'g'oz mol so'ragan akalarimizga xudo xolasa 7 oylik 3-4 litr suti bor. Xonadagi 3-bolasi. Bo'ylari 120 plus minusida. Mana jigarlar. Akalar, xudo xolasa. Aka, buni puli nechi pul? 25 cha kami bor. 25 millioncha kami bor. Nechi pulga bermadingiz? 21 ga. 21 millionga sotilmadi. Qiziqqanlar, oy, ena bola bilan bitta olaman deganlar telefon qilaveradi aytilgan nomerlarga. Bo'ldi, nomer bitta ekan, ikkovuniki akalar, ena bola bilan buni puli bir xil ekan akalar. Bo'g'oz varianti, ena bola varianti, xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar jigarlar. Akalar mana. Yinifod rossiyskiy mollar baylashyapti, xudo xolasa. Aka, bular nechi puldan bo'ldi? 62 million bo'ldi. 62 million bo'ldi, 31 dan ikkovi. Ha? 31 milliondan akalar 62 million so'mga oldingizmi? 62 million so'mga akamiz oldi. Ikkovi ham qisir aka. Qisir qisir ekan. Ikkovi ham qisir akalar, xudo xolasa. 62 million bo'lib jup. Ko'p akalar bitta qora variantida, bitta chiroyli oppoq variant. Akalar 10 ta suti bor ekan akalar, bunisi oqini. Oqini 10 ta suti bor ekan. Xo'p, bu qorasini akalar suti yo'q ekan, qisir ikkovi ham. Akalar 29 dan bermayapti ekan bular. 35 milliondan kami bor deyapti ekan. 29 dan bermayapti ekan jupini. 29 millionga bunisi, 29 ga bunisini bermayapti ekan akalar. Savdosi bo'lyapti, o'ta qiziq. Biz qiziqish. O'zi uchun bo'lsa olavering. Naqaga chiqsa qilmang, buni o'zimiz chiqaramiz. Mana shu. Xo'p. Akalar, xudo xohlasa ikkita. Ikkovi ham bo'g'oz aka? Necha oy, necha oy? 7 oydan. 7 oydan ikkovi ham bo'g'oz. Bir xil bo'lib, bitta ola, bitta qorasidan. Xudo xohlasa ikkovi jupiga 100 million kami bor. 50 milliondan. Arqa tomonga olib qo'y. Qorasi kuchliroq aka, qorasi. 93lik 449 449 50 49. 50 49 nomerga aloqaga chiqinglar akalar, qiziqqanlar savdolashib, xudo xohlasa kelishtirib beradi narxlarni. Akamiz dastlabkilargacha qilib beradi, xonadoningizgacha. Uyingiz bo'lsa bo'ldi. Yetkazib berish bor. Darvozasi bo'lmasa ham uyi bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Ko'p akalar, xudo xohlasa qochadigan g'o'najil, yoshiga yetgan g'o'najillar. Mana oq quloq, oq tumshuq shved so'raganlarga o'ta chiroyli ikkita variantidan xudo xohlasa. Aka, buni pullarini nechi pul deyapsiz? 40 million kami bor. Jupi 40 million kami bor. Tek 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 tek. Nechi bilan baho qilishdi? Savdosi. berdi jupiga. Jupiga 33,5 berdi, bermadinglar. Qiziqqanlar telefon nomer beramizmi? Yo'q, telefon ishlatilmaydi. Bo'ldi. Sotilib ketadigan telefon ishlatilmaydi deyapti. Xudo xohlasa akalar, jigarlar, qadrdon, qadrdonlar. Xo'p. U ikkovi olinibdi. Akalar, bular olindimi? Aka chiroyli. Nechi puldan bo'ldi aka pullar? 15 million 30 million bo'ldi aka, 15 million 30 million bo'ldi. Xudo xohlasa akalar, bo'ylari bir 15 plus minusida. Ikkita g'o'naji, o'ta chiroyli ekan akalar. Narigicha shu suriroq ekan. 30 millionga olinibdi, mana puli sanalyapti, avans emas. O'ta chiroyli ikkita variant xudo xohlasa. Mana akalar, savdosi bo'lyapti ekan. Nechi puldan bo'lyapti bular aka? 26 million beryapti. Ikkoviga 26 million. Ikkoviga. Egalari qoladi, omad. Voy voy voy. Egalari qoladi. Egalari qoladi. Hayvonlarga 26 million, egalari qoladi. Bonisini 13 bir qilyapti. 13 qilyapti. 13 qilyapti. 26 1 jupiga. Qiziqqanlar telefon nomer beramizmi? Ha, jupiga 26 qilyapti. Yakka o'zim 13 beryapti. Qiziqqanlar telefon nomer qoldiramizmi? Telefon Aka, ishqibozlariga telefon nomer qoldiramizmi? Yo'q, telefon nomer bermaymiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, sotilib ketadi deyapti. Xo'p, ikkita o'ta chiroyli o'tiradi, qochka g'o'najillar. Akalar, yosh g'o'najillar. Yoshiga endi to'layotgan g'o'najillar, 1 yashar atrofida u yoqda 8-9 oy. Jupiga necha beryapsiz? Aka, 25 million qiluvdim, bermadi. Jupiga 25 million qilyapsiz, bermayapti. Jupiga 25 million beryapti akalar, xudo xohlasa. Qiziqqanlarga telefon nomer qoldiramizmi aka? Aka, 91lik. 491 40 30 nomeriga telefon qilinglar akalar, xudo xohlasa narxlarni kelishib dastlabkilarga chiqinglar. Jupiga 25 ga bermayapti. Qiziqqanlarga xudo xohlasa oz-moz qo'shsanglar, dastlabkilargacha qilib beradi. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Nechi pulga kirdi? 27 millionga kirdi. Akalar, 9 oylik. Oy kirdi, endi solyapti xudo xohlasa. 29 millionga sotiladi. Xo'p, bitta chiroyli variantida. Hojiboy, nechi pul bo'ldi bu? Qora g'o'nachi akalar, 5-6 oylik. Xo'p. Nechi pul baho aytyapsizlar bunga? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Oldingizmi? Nechi pul bo'ldi bu puli? Yo'q, bu zararni sotishga buni 11,5 kam bor. Na sariq sotildimi? Mana 10 million 600 ming bo'ldi. Manosimi? 10 million 600 ming, ha? 10 million 600 chiroyli malla. Sotildi xudo xolasa. Akalar, orqalari chiroyli. 10 million 600 ming so'm bu. Aka bu puli nechi pul bo'ldi deyapsiz? 11,5 kam bor. 11,5 million kami bor. 10 million 200 ming qilyapti. 10 million 200 qilyapti. Qiziqqanlarga telefon nomerlar. 94 94 437 437 01 62. 01 62 nomeriga aloqaga chiqinglar. Sharxon, xudo xolasa. Telefon qilinglar. Xorasdan so'raganlarga tushligini. Xo'p, akalar o'ta chiroyli ikkita shved varianti. 29,5 berishdi. Akalar jupa ertalab 31,5 ga berman deyapti. Hozir 29 million 500 qilishyaptimi aka? Hozir jupini 29 million 500 ming so'm berishyapti akalar mana jupiga. Ikkita shved. Aka qiziqqanlarga ishqibozlar telefon nomeri qoldirib qo'yamiz. 99lik 827 827 80 50. 80 50 nomeriga aloqaga chiqinglar akalar. Iltimos, oladiganlar bo'lsa aloqaga Oladiganlar chiqinglar. aloqaga Haligi chiqing. bema'ni bezda qilmasa bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q aka, xudo xolasa. Xo'p, sog' bo'ling, rahmat. Xo'p. Qo'y, 100 million kam bor degan mollar chiqib kelyapti akalar, 7 oydan keyin.